Assalomu alaykum hammaga. Tovuqlar uchun mana temir qafasimiz tayyor bo'ldi. Обзор ini sizlar bilan bo'lishamiz albatta. Qafasimiz uzunligi 2 metr, eniga 1,20, balandligi 1,60 santimetrga ajratilgan. Tovuqlar uchun temir qafasimiz. Setkalari ham mana baquvvatli, mayda ko'z qalin setkalardan bo'ldi. Заказ ga tayyorladik. Qafasimizni mana ichlari MDF tekstolitlar bo'lgan, suv shimmaydi. Taglari поддон baquvvat bo'lgan. Don idishlari mana сплошной, juda ham chiroyli ochilib yopiladi. Va yonida tuxumlash xonalari, роддом lari joylashgan. Ikki tomonga ajratganmiz buni ham. Shu yerga tovuqlar kirib tuxumlaydi va tuxumini tashqaridan olish imkoniyatiga ega bo'ladi odam. Bemalol olib shu yerdan foydalansa bo'ladi. Qafasimizni Namangandan Andijon viloyati Baliqchi tumaniga заказ ga tayyorlab berdik. 2 million so'mga tayyorlab berdik. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Nomerimizni pastda qoldiramiz. Rahmat hammaga.